Bugun bir bog'da abreskaga kelganmiz. Olma bilan nok daraxtlarini kesishga bitta ikkita master klass ko'rsatib o'tamiz. Bu yerga mana bunday yorma payvand qilingan ekan, shoxda mana bunday yorma. Yorma payvand mana juda ham yaxshi rivojlangan. Buni mana shu shaklda ikkita shox qoldirib kesdik kallaklab. Sabab bu juda katta shoxni eplolmaydi hali. Mana bu yerdan sinib ketish xavfi bor. Ham desa bizga shoxlash kerak. Shoxlash uchun mana shunday kesildi. Mana keyingisi buni ham xuddi shunday kesamiz yon shoxlarni. Xo'p, bizga kuchli rivojlangan yaxshi tanalardan ko'proq shox olishimiz kerak. Shuning uchun buni ham kallaklab kesamiz. Mana shunday. Mana shunday shaklda kesamiz. Bu yerlardan bizga shox chiqishi kerak. Ham desa mana bu yer yanada baquvvatlashaveradi. Xo'sh, bunisi shart emas ekan, eslicha zapas qilib qo'yamiz mana shunday. Mana yorma payvandlarni mana shunday kessalaringiz maqsadga muvofiq. Kimda boshqacha usullar bo'lsa, kommentariyga yozib ketsalaringiz biz ham tajriba bo'ladi bizga ham. Mana bu yerga ham yorma urilgan. Mana bu yerga urilgani mana juda ham mana bu yer qurish boshlangan o'zi, bu yaxshi rivojlanmagan. Lekin bizga meva kerak emas, mana meva kurtakni olib tashlaymiz. Bizga hozircha faqat shox kerak. Buni olib qo'yamiz. Keyingisi ham xuddi shunday rivojlanmagan yaxshi emas shoxlar olib tashlaymiz. Buni uchun shox berish uchun olamiz. Lekin mana bu yer qurish boshlangan, shuning uchun tuxumdan qalin bo'lgan mevalarga yorma payvand biz tavsiya qilmaymiz. Baribir hech qachon radnoydek bo'lmaydi. Mana, xo'sh. Pastga qarab o'sganlarni olib tashlaymiz. Yonga qarab o'sganni olamiz, chunki xo'sh mana bu yonga qarab o'sgan, bu mana bosishni oqibatida mana bu yerdan ketishi mumkin. Shuning uchun buni olib tashlaymiz. Mana. Bu ikkovini shox berish uchun kaltaroqqa qirib qo'yamiz. Mana bu tomondan chiqqanlarni ham olib tashlaymiz. Yonidan chiqqan kerak emas. Bizga olib tashlaymiz. Xo'sh, mana buni ham hozircha qirqamiz. Bu asli bizga kerak emas. Mana ko'ryapsizlar. Mana bu tomonda kallus kuchli bo'lib bitib ketgan, bu kerak emas. Lekin buni hozir tagidan uzib tashlasak, mana bu yerda o'zi yana kallus paydo bo'lgancha bu yerda qurish boshlanishi mumkin. Shuning uchun buni ham kaltaroq kesib turamiz. Bu yerdan kelgan ozuqa bunga ham o'tib tursa, mana bu yer tezroq bitib ketadi va o'zini radnoy tanasidek bo'lishga yaqinlashaveradi.